oqranglar. O'ziga ishonchi yo'qolganda, Allohga ishonchi yo'qolib qolganda ko'proq oqranglarni tavsiya qilishadi. Chunki oq yangi varoqning boshlanishi, yangi imkonlarning yaralishidan dalolat beradi. Agar sizda tushkunlik bo'layotgan bo'lsa, ko'proq oq ranglarga ahamiyat bering. Oq gullarni xonangizda saqlashga harakat qiling. Umuman interyeringizni oq rangli, sodda bo'lgan, samimiy jismlar, predmetlar bo'lishini tavsiya qilaman. Qizil ranglar esa ixtiroslarni belgilaydi va bu ranglar o'ziga İşonchi bor insonlarga yangi ish boshlamoqchi bo'layotgan, lekin ikkilanayotgan insonlarga tavsiya qilinadi. Qizil ranglar bir oz sizni qoningizni tezlashishiga, qarorlarni tezroq qabul qilishingizga va vaqtni unumli foydalanishingizga yordam beradi. Ixtiroslar aslida o'zi hayot rangi, siz yashayotganingizdan, sizni hislaringiz jumbushga kelayotgandan dalolatdir. Qizil ranglar doim ishonch va o'ziga erkinlik ma'nosini ham bildiradi. Oq binosha ranglar bu aslida insonning ruhiyati bilan bog'liq. Endi ruhiy rivojga kirgan qiz ayollarimiz ko'proq mana shunaqa sireng ranglarni kirgi kim kelyapti deyishadi. Bu juda ham nejnost, jenskaya energiya. Buni to'q rangi muskaya energiya kiradi, ya'ni in va yan energiyalarni olganda bular ham ranglari bilan to'q chuqur ranglar, och ranglar esa juda ham sayoz, yumshoq bo'lgan, ayollarga xos bo'lgan ranglardir. Bu ranglar ruhiy olamga kirib kelayotgan qizlarimizga ham tavsiya qilib qolaman. Sariq rang narsis belgisini bildiradi. Psixologiyada lekin sariq rang anglash rangidir. Xarizma, ya'ni o'ziga ishonch, bir oz anglamalarda uddaburonlikni ham anglatadi. Sariq rangli gullarga tikilganingizda siz ko'p narsalarni anglaysiz va bu rang quyosh timsolini ham anglatadi. Quyoshning to'yingan shartsiz sariq ranglari sizga o'zingizga anglash formatlarini yorqinlashishiga yordam beradi, kayfiyat ko'tariladi. Aynan mana quyosh timsolida yig'ilgan Kolumba sifat sariq rangli gullar tabiatning go'zalligiga, undagi hamma ranglarning javob borligiga tasanno. Yashil esa doimo hayot ramzidir. Yashil rang yo'llarning ochilishi, niyatlarning barqaror bo'lishi va davomiyligidan dalolatdir. Yashil kislorod, toza havo, ya'ni yangi hayotning har kuni sizga imkon berilishidan dalolatdir. Agar yashil ranglarga diqqatli bo'lsangiz, siz ancha tinchlanasiz, xotirjam bo'lasiz, nevroz holatlaringiz tinchlanadi. Bu juda go'zal kislorod va hayot timsolidir. Shu rang qizlarga xos bo'lgan mana shu nejnost rangi. Bu albatta oq bilan qizilni osh aralashmasidir. Shu ya'ni rozovi mechti deydi. Shu orzularim bor edi deydi. Ko'proq qizlarga xos bo'lgan rang. Agar siz shu rangni yaxshi ko'rsangiz, hali ham o'sha qizlik hislaringiz qolib ketgani va siz haligacha orzularga ishonchli ekaningizdan dalolatdir. Bu ham zo'r. To'yingan ranglar, ko'proq o'zini anglab olgan, hislarini chuqur tushunib olgan ayollarimiz bardovi ranglar, ya'ni to'yingan to'q qizil ranglarni yaxshi ko'rishadi. Bunday ayollarda donishmandlikka xos bo'lgan va o'zining ixtiroslarini to'g'ri taqsimlay olishni biladilar.